Buxoro shahridagi 3 maskanda davom etayotgan imtihonlar belgilangan talablar asosida tashkil qilinyapti. Talabalarning majmualariga o'z vaqtida yetib kelishi, ularning hech qanday muammolarsiz sinovlarda ishtirokini ta'minlash borasida tashkilotchilar tomonidan barcha zaruriy ishlar amalga oshirilgan. Ammo takror va takror ogohlantirilishlariga qaramay, abituriyentlar orasida belgilangan tartib-qoidalarni chetlab o'tishga urinayotganlar ham yo'q emas. Xususan, 1-smenada Buxoro sport majmuasida test topshirishni maqsad qilgan abituriyent qiz ichki kiyimida uyali aloqa vositasini olib kirishga urindi. Xuddi shunday holat Dilkusho tennis majmuasiga kelgan yana bir abituriyentda qayd etildi. Jondor tumanidan yaxshi niyat bilan talaba bo'lish istagida kelgan navbatdagi abituriyent bel qismiga shpargalkalarni olib kirishga uringan mahalda to'xtatib qolindi. Buxoro shahar Mirdusum ko'chasida yashovchi qiz ham yuqoridagi sheriklariga o'xshab mobil telefondan foydalanishni maqsad qilgan edi, ammo uning bu istagi amalga oshmadi. Umid sport majmuasiga kelgan abituriyentdan shubhalangan nazoratchilar uning shaxsiga oydinlik kiritishganida Vobkentlik qiz singlisining o'rniga imtihon topshirmoqchi bo'lganligi face control nazorati orqali aniqlandi. Xuddi shu majmuada shpargalkani olib kirishga uringan mahalda yana bir ustamon abituriyent test sinovlaridan chetlashtirildi. Buxoro tumani Galosiyo shaharchasida yashovchi 1990-yilda tug'ilgan abituriyentning xatti-harakatlari bundan-da oshib tushdi. U ichki kiyimiga mikro bluetooth qurilmasini berkitganligi ma'lum bo'ldi. O'z ro'moli orasiga shpargalkalarini yashirishga uringan Romita qizning ham o'ylagan niyati amalga oshmadi. Plastik kartasi ichiga maxsus plastik kartani berkitgan va test sinovlaridan shu yo'l bilan muvaffaqiyatli o'tishni orzu qilgan abituriyentning ham qing'ir qilmishi yana bir yilga o'z maqsadlarini amalga oshirishdan mosuvo qildi. Shu kuni 2-smenada yana 6 holat qayd etildi. Qorako'llik 29 yoshli abituriyent qiz bel qismida mobil telefoni olib kirishga uringan mahalda to'xtatib qolindi. Dilkusho sport majmuasi nazorat o'tish joyida shofirkonlik va olotlik 2 yigitning ham yonida uyali aloqa vositalari borligi oydinlashdi. Tezkor xodimlar tomonidan oyoqlari orqa qismiga shpargalkalarni yashirgan tarzda olib kirishga uringan yana bir yigit test sinovlaridan chetlashtirildi. Ko'ylakning yeng qismiga yashiringan telefon apparati navbatdagi abituriyentning o'zi uchun ajratilgan o'rinda imtihon topshirishga to'sqinlik qildi. 40 yoshni qarshilagan ustamon abituriyent ham mobil aloqa vositasini olib kirishga uringan mahalda to'xtatib qolindi. Yuqoridagi barcha holatlar bo'yicha tegishli tartibda dalolatnomalar rasmiylashtirildi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxorodan.